Assalomu alaykum, dada, yaxshimisiz? Ha, assalomu alaykum, dada, yaxshimisiz? Qur'onni tugatdim. Voy. Jannatdagi tojingiz muborak bo'lsin, dada. Chindan qilsin, faqat qilsin. Ilohim. Amin, aytganingiz kelsin. Sizga ham rahmat, dada. Vaqtimga sog' bo'ling, sizni rosa yaxshi ko'raman. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Aya, O qizim, Qur'onni tugatdim. Jannatdagi tojingiz muborak bo'lsin. Qur'onni tugatdim. Voy rahmat qizim, ilohim joningiz sog' bo'lsin. Ilohim. Sani dunyoda ilohim tashlab keling, ilohim. Jannatlarda birga bo'laylik. Amin. Ilohim, joningiz sog' bo'lsin, baxtli saodatli bo'lgin, ilohim. Amin. Gapimni ham topolmay qoldim hozir. O'yinganimda ilohim joningiz sog' bo'lsin. O'qigan nimalaring, ilmlaring ilohim ziyoda bo'lsin. Ilohim baxting ham o'zingga o'xshab chiroyli bo'lsin. Amin, aytganingiz kelsin, sizga ham rahmat, aya. Qizim, ilohim tojlarni kiygizgin, ilohim joningiz sog' Amin. bo'lsin. فيض الرضا وسحائب الغفران.